Xalq muhokamasiga chiqarilgan konstitutsiyaviy qonun loyihasi ko'plab sohalar bo'yicha yangi normalar kiritilishi va takomillashtirilishiga asos bo'lmoqda. Shu jumladan xalq ta'lim tizimida ham qonun loyihasiga sohaga oid yangi o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishga oid jarayonlar Xalq ta'limi vazirligida muhokama qilindi. Konstitutsiyaviy qonun loyihasi tayyorlangunga qadar 60 mingdan ortiq takliflar qabul qilingan. Takliflarning 3dan 2 qismi aynan yoshlar tomonidan yuborilgan. Dar haqiqat mana aytishimiz kerakki, shu islohotlar e'lon qilingandan bugungi davrgacha bo'lgan davrda kelib tushgan takliflarni, xalqimizdan kelib tushgan takliflarni ko'radigan bo'lsak, ularning aksariyat qismi, katta qismi 70% dan oshig'i bu yoshlardan kelib tushganligi ham bugungi kunda yoshlarimizni bu jarayonda o'ta faolliklari va jarayondagi qabul qilinayotgan, mana konstitutsiyamizga kirayotgan har bir o'zgarish, har bir konstitutsiyada aks etayotgan moddalar ular ertangi kuni yoshlarning manfaatini himoya qiladigan, ya'ni yoshlarimiz bosh qomusimiz orqali o'zlarining huquq manfaatlari himoya qilinishiga ishonmoqdalar va bu jarayonda yanada o'zlarining fikr mulohazalarini keng bildirib o'tayaptilar. Bosh qomusimizdagi xalq ta'limiga oid 1-41 modda konstitutsiyaviy qonun loyihasida bir necha normalarga kengaytirilgan va maktabgacha ta'limdan tortib oliy ta'lim muassasalarigacha bo'lgan ta'lim jarayonlarini qamrab olgan. Asosiy normalar esa o'quvchilarning sifatli ta'lim olishini, pedagoglar maqomini mustahkamlashni o'z ichiga oladi. Pedagoglar maqomi haqida gap ketyapti. Biz buni bilardik, bilamiz. Mana yillar davomida pedagoglar har xil o'zlarigini kasbiga loyiq bo'lmagan majburiy mehnatlarga jalb qilingan. Men bu jarayonlarda ishtirokchisi ham bo'lganman. Buni agar hozirgi mana shu konstitutsion huquq sifatida pedagog maqomini belgilab berilishi va pedagoglarni boshqa o'z kasbiga bo'lmagan ishlarga jalb qilinishi taqiqlanishi va ularni ijtimoiy himoyasiga qaratilgan normalarni kiritishi, uni belgilab berilishi bu bizni mana shu konstitutsiyamizda kiritilayotgan o'zgartirishlarning eng katta bir pedagoglarga bo'lgan yo'nalishi deb qarashimiz kerak. Konstitutsiyaviy qonun loyihasining xalq muhokamasi 5-iyulga qadar davom etadi.